Parij, Fransiyaning poytaxti. Mamlakatning eng muhim iqtisodiy, siyosiy va madaniy markazi. Dunyodagi eng katta go'zal shaharlardan biri. Iqlimi yumshoq, mo'tadil. Atrofdagi shaharlar bilan katta Parijni tashkil etadi. Aholisi 8 million 700 ming kishi. Parij o'rnida Parijlarning Lutitsiya qishlog'i bor edi. Rimliklar davrida yirik savdo markazi. Miloddan avval 3-4 asrlarda Pariziya deb atalgan. Parij nomi shundan olingan. Bir qancha xalq harakatlari maydoniga aylangan. Parij ingliz tomonidan bosib olinib, 1936 yilgacha ular qo'lida bo'lgan. Parijning siyosiy mavqeyi kuchaydi. 20-chi asrning o'rtalarida, ayniqsa 18-chi asrda Yevropaning madaniy markaziga aylangan. Ikkinchi jahon urushi davrida Parij Gitlerchilarga qarshilik ko'rsatishning yirik markazlaridan biriga aylandi. Shahar 1949 yil 19-25 avgust atrofida ulardan ozod qilindi. Parij mamlakatda ishlab chiqariladigan sanoat mahsulotining 1/4 qismini beradi. Sanoatning yetakchi tarmoqlari: mashinasozlik, avtomobilsozlik, elektrotexnika va elektropika va metalsozlik, samolyotsozlik, stanoksozlik, aniq mexanika va optika buyumlari. Harbiy sanoat ham salmoqli o'rin egallagan. Kimyo sanoatida rezina, dori-darmon, fotomateriallar ishlab chiqariladi. Parijda tayyorlangan galanteriya va parfumeriya hamda zargarlik buyumlari, tayyor kiyimlar, safar anjomlari, turistlar uchun esdalik buyumlari dunyoga mashhur. Tikuvchilik, qog'oz, poligrafiya, mebel, oziq-ovqat, qurilish materiallari sanoati rivojlangan. Turistlar esa juda ko'p keladi. Parij transport yo'llarining yirik tuguni daryo portidir. Qator halqa yo'l bilan temir yo'llar birlashtirilgan. 3 yirik aeroport bor. Parijda 1900 yildan metropoliten ishlamoqda. Shahar radial halqa simon qilib planlashtirilgan. Bir-biriga bog'lanib ketgan shaklan o'ziga xos ansambllar sistemasi shahar qiyofasiga alohida husn bag'ishlaydi. Parij salobatli poytaxt qiyofasiga kirgan. Ko'chalar, maydonlar plan asosida qurilgan. Parij markazida ulkan maydon barpo etildi. Daryoning chap sohilida Panteon, Qurbonlar saroyi, Grand Opera teatri binosi, Eiffel minorasi qad ko'targan. Parijda zamonaviy me'morlik uslubida Mars maydoni, Shayo saroyi, UNESCO binosi, yangi majmualar bunyod etildi. Sena daryosiga 60 ziyod ko'prik qurilgan. Parijda mamlakatning yetakchi ilmiy tadqiqot intilari va oliy o'quv yurtlari joylashgan. Konchilik san'at maktablari, Fransiya inti tarkibida 5 akademiya mavjud. Muzeylar, Louvre muzeyi, 60 ziyod teatr, jumladan Grand Opera, Comédie Française, konsert zallari, yirik kutubxonalar, kosmosni tadqiq qilish markazi, telemarkazi va boshqalar bor. Shaharda sanoat va savdo birlashmalari, yirik mahalliy va xorijiy banklar, davlat ma'muriy boshqaruv idoralari, siyosiy partiyalarning rahbarlar organlari va hokazolar joylashgan. Har yili Parijda savdo yarmarkalari o'tkaziladi. Parijda 1900 va 1924 yillarda 2 va 8 olimpiada o'yinlari bo'lib o'tgan. Shahar atrofida o'rmonlar saqlangan. E'tiboringiz uchun rahmat.